여러분 안녕하세요. 아사라무알라이쿰 말짱이야. 오늘 여러분 예쁜 문법 그룹 차감사 yani 우샤 하라다임에 담사 살피 오빠다 남사. 자, 고십다. 오늘의 문법은 주다 마시콜 문법 함 고비스라드라드간. 오늘 오즈비틀게 다르지마 기간음즈다 호흐라목, 스타목, 사 약시 볼라리드 대가 마노라르 함 베르시 문쿤 아이름 조일라르다. 와 보 그라마틱 고심차 fel so'z turkumiga qo'shib foydalaniladi, ya'ni verb inglizchada. Tongsaga qo'shamiz ekan. Karyon ko'ramiz, yorug'un o'sha bilan birgalikda bu grammatikani qoidalarini ham tushuntirib berishga harakat qilaman. Karyon har safargide. Demak, bu grammatika o'sha inson o'zi biron ish harakatini xohish bildirganda aytadi. Ya'ni chonun hangu gorul pegu shippayo. Juda ko'pchilik Emine aman şu videonu koru etkenleri hem gapı hesablanadı bu men koreys tilini o'rganishni xohlayman. Yani ko'ryapsiz shaxs qaysidir bir ish harakatini xohlayapti. Mana shunday juda oddiy, sodda va tushunarli grammatika. Sionashinin tayanga narayso yo'xingil hagushib qo'yo. Siona har xil davlatlarga sayohat qilishni xohlaydi. Endi bu ikkinchi shaxsga aytilyapti. Birinchi shaxs o'zimizmiz, ikkinchi shaxsga nisbatan aytilyapti, ya'ni o'sha Siona ikki har xil davlatlarga sayohat qilishni xohlaydi ekan. Va sizlarga mana shu yerda bitta chiroyligina nima deymiz, informatsiya berib ketamiz. Pogoshipta degan ibora bor koreys tilida. Buni nega bu yerda kirgizdi? Sababi biz o'tgan grammatika bilan yasalgan bu goshipta bilan. Ya'ni pogo shipta. Poda so'zini ko'pchilik biladi, barcha biladi deb o'ylayman, o'sha ko'rmoq so'zi. Va buni grammatika bilan qo'shib pogo shipta hosil qildik. Buni tarjimasi o'zbek tiliga sog'inmoq deb tarjima qilinadi. Koreyslar ham buni sog'inmoq degan ma'noda ishlatadi har doim. Ya'ni so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, strukturalarga ajratadigan bo'lsak, ko'rishni xohlayman deb tarjima bo'ladi, lekin buni o'sha sog'inmoq so'zi o'rnida ishlatiladigan ibora hisoblanadi. Karyon, onların omonimi domu pogushib qo'yo. Bugun oyimni juda sog'indim. Xuddi mana shunaqa so'zlarni, gaplarni yasashda ishlatiladigan ibora hisoblanadi. Chayorobon bugungi grammatikamiz ham barchaga foydali bo'ladi deb o'ylaymiz, ha? Va shu yerda tugatamiz. Yorobon, ta'ammum bo'kaji, anyoqi kesiyo.